Assalomu alaykum aziz dostlar. Rossiya Ukrainada ilk marta Kinjal aeroballistik raketasini ishlatdi. Hozirgacha Kinjal aeroballistik raketasi faqat sinov mashg'ulotlarida ishlatilgan. Giper tovushli bunday turdagi raketasi borligi haqida faqat Rossiya e'lon qilgan. 2017-yilda ishlab chiqarilgan zamonaviy raketalardan biri. Yerning ustini va yerning ostini bemalol yo'q qila oladigan kuchga ega ekanligi e'lon qilindi.